Toshkentdan onlayn заказ tushyapti, chiqarib olamizmi? Qoraqalpoqga chiqarganda chiqaramiz. BTS pochta xohlashsa, taksilardan chiqarib oladi. Ayollar do'koni ochmoqchimisiz yoki onlayn do'koningiz bormi? Qayerdan hamyonbop, sifatli tovar olishni bilmayapsizmi? 25 yillik tajribamdan kelib chiqib, ishonch bilan ayta olamanki, sizlar biza bilan hamkorlik qilib adashmaysizlar. Eng hamyonbop, eng trenddagi va eng chiroyli original tovarlarni faqat bizdan olasizlar. Taniqli brendlar bilan bir necha yildan beri ishlab kelaman va ularni 1000dan ortiq xil tovarlari bilan sizlarni bemalol ta'minlab bera olaman. Va yana sizlarga shuni aytib o'tamanki, bemalol man bilan hamkorlik qilib, mijozlaringlarni oldida uyalib qolmaysizlar. Ich kiyimlardan tashqari bizada yana emizikli onalar uchun mana bunaqa burchaklar va yana sport kiyimlari, xilma xil sport kiyimlari bor bizada. Keyin yana ofis va baza maykalar bor, кофточка lar bor, yana интимный kosmetikalar bor. Biznesingizni Sabo Lingerie do'koni bilan rivojlantiring va ushbu raqamlar orqali biz bilan bog'laning.